Demokratik huquqiy davlatda inson sha'ni, uning manfaatlari hamisha ustuvor. Qonunlar esa adolat tamoyili bilan sug'orilishi lozim. Har qanday holatda ham shaxsning huquq va erkinliklari muhim sanaladi. Qachonki insoniylikka shu yurtning fuqarosi degan sharafga munosib bo'linsa. Joriy yilning 27-mart kuni jinoyat ishlari bo'yicha Olmaliq shahar sudi tomonidan kasb-hunar maktabi faollar zalida sayyor sud yig'ilishi bo'lib o'tdi. Unda O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 73-moddasiga asosan muddatidan oldin shartli ravishda ozod qilish tartibi ko'rib chiqildi. Jarayonlarda huquq tartibot idoralari mas'ullari va Olmaliq shahar ichki ishlar bo'limi probatsiya guruhi hisobida turuvchi 58 nafar nazorat ostidagi shaxslar ishtirok etdi. Sud ishini jinoyat ishlari bo'yicha Olmaliq shahar sudi sudyasi Bahodir Yusupov olib bordi. Mirzavaliyev Iskandar o'g'li jinoyat ishini ko'rib chiqadi hamda ularning huquqlarini advokat Umidov himoya qiladi. Bosh qonunimizning 13-moddasida O'zbekiston Respublikasida demokratiya umuminsoniy prinsiplarga asoslanishi. Unga ko'ra, inson uning hayoti, erkinligi, sha'ni, qadr-qimmati va boshqa daxlsiz huquqlari oliy qadriyat hisoblanishi ta'kidlab o'tildi. 10 nafar mahkumlar barchasiga O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 73-moddasi tatbiq etilib, ularning barchalari muddatdan oldin shartli ravishda ozod etildi. Yig'ilish ishtirokchilarining ma'ruza yuzasidan bergan savollariga sudya tomonidan tegishli javoblar berildi. Shundan so'ng sayyor sud ochiq deb e'lon qilindi va 10 hujjat ko'rib chiqildi. Unga ko'ra, mehnatga halol munosabatda bo'lib, jazo o'tash tartib-qoidalarini buzmagan, sud tomonidan yuklatilgan majburiyatlarni bajargan 10 nafar mahkumlarga insonparvarlik dalolatnomalari qo'llanildi. Mahkumlar amaldagi o'talmagan jazosidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 73-moddasiga asosan muddatidan ilgari shartli ravishda ozod etildi. Biz aybimizga iqror bo'lib, sudimizga rahmat, prezidentimizga rahmat. Shunchalik 2 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilingan edik. Muddatdan oldin shartli ravishda kechirildi. Af etilgan shaxslar kelgusida qayta jinoyat hamda ma'muriy huquqbuzarliklar sodir etmasliklari to'g'risida qat'iy ogohlantirildi. Bu borada ishtirokchilar huquqiy maslahatlarga ham ega bo'lishdi.